O'zbekistonning turli viloyatlarida chang bo'roni kuzatildi. Xususan Toshkent shahrida havoning mayda qum chang zarralari bilan zararlanish ko'rsatkichi 43 barobarga oshib ketgan. Shamolning tezligi esa 13-17 metrni, cho'l hududlarida esa 20 metr sekundni tashkil etdi. Bu esa havoning xiralashishi va ko'rish darajasining 1400 martagacha yomonlashishiga sabab bo'ldi. Xo'sh, qanday hodisalar bunday zararlanishga sabab bo'ladi? Va chang bo'ronlari mamlakatimizda yana kuzatilishi mumkinmi? Shu kabi savollar bilan Qalampirus O'zgidrometeorologiya markazi mutaxassisiga yuzlandi. Chang to'zon, umuman chang bilan bog'liq hodisalar, chang to'zon deyiladi, chang bo'ron deyiladi, shamolda changni ko'tarilishi, boshqa hodisalar ko'tarilib yuzaga kelishiga o'zi hududda o'sha ko'p muddat yog'ingarchilik bo'lmasligi, yomg'irning yog'masligi, issiq haroratlar kuzatilishi va yashil hududlarning yashil massasining, fitomassasining kamroq bo'lishi va albatta ana shu hududlarda keyin qanaqadir nam havo oqimlari kirib kelishidan oldin shamol bilan yuzaga keladi. Chunki namgarchilikda o'sha namgarchilik yetarli bo'lmagani uchun nam havo oqimlaridan yomg'ir yog'a olmaydi va buning natijasida o'sha pastdan yuqoriga shamol yuzaga kelganda chang masalalarni yuqori ko'taradi. Qanchalik o'sha yashil fitomassa kamroq bo'lsa, hududlarda daraxt bilan bog'liq yoki o'sha o'simlik ildizlari bilan bog'liq qanaqadir o'simliklar cho'l hududlarida deymizmi, yaylovlarda bo'lmasa, ana shu hududlardagi chang masalalari va ikkinchi omili bu shu quruq tuproq yuzasi namgarchilik juda ham quruq bo'lsa yuzaga keladi. Chunki mana shu holatda bahorda namgarchilik yuqori bo'lgani uchun tuproqda ham chang ko'tarilmaydi. Bahorda eng kam kuzatiladigan hodisa chang. Mutaxassisning aytishicha, O'zbekistonda chang bo'ronlari yoz oyining ikkinchi yarmidan boshlanadi va qishgacha davom etadi. 10-11 sentyabr kunlari kuzatilgan chang hodisasi yoz oylarida yog'ingarchilikning kam kuzatilgani, tuproqning esa quruqlashib ketgani bilan bog'lash mumkin. 10 sentyabrdan 11 sentyabrga o'tarkechasi Kaspiy dengiz hududlaridan avvaliga Kavkaz hududlarida shakllangan nam havo oqimlari kirib kelishi yuzaga keldi va uni kirib kelishida to'g'ridan-to'g'ri o'sha O'zbekistonning shimoliy hududlaridan o'tib ketdi. Keyin Qozog'istonga o'tganda uni janubiy qismida o'sha bizdagi issiq haroratli oqim va ulardagi nam harorat, sovuq harorat oqimi o'rtasida front yuzaga keladi. Bu frontning yo'nalishi g'arbiy shamollar ko'rinishida o'tdi va g'arbiy shamollar kuchayib, respublikaning Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Navoiy viloyat hududlarida, Xorazmda ham bo'ldi ozgincha va Jizzax, Toshkent viloyat hududlarida chang bo'ron, chang to'zon hodisalarini keltirib chiqardi. Ko'rinish masofasi eng kuchli cheklangan, eng xavfli chang bo'ronlar bu Termizda kuzatildi. 500 metrdan past, adashmasam 7-8 soat davom etdi. Keyingi o'sha chang bo'ron bilan bog'liq xavflar kuchliroq Buxoroda yuzaga keldi va keyin asta-sekin Jizzax va Toshkent viloyatlarida ham kuzatildi. Toshkent viloyatida, ya'ni Toshkent shahrida ko'rinish masofasi 1400 metrgacha pasaydi. 1400 metr bir muddat, juda ham kam muddatlar kuzatildi. 15-20 davom etdi. Bu kuchli chang bo'ron emas, o'rtacha chang bo'ron deyiladi. O'zi chang bo'ronlar uchga bo'linadi: kuchsiz, o'rtacha va kuchli. Ammo mana shu o'rta darajadagi chang ko'tarilish hodisasining ham inson salomatligi uchun jiddiy xavflari bor. Va mana shu bu ko'rinish masofasidan kelib chiqib, mana shu davrda Toshkentda ham 16:00-17:00 orasida o'sha mayda chang ko'tarilganda mayda dispersiya zarrachalari deyiladi, PM2.5 va PM10. Buni men tushuntiradigan bo'lsam, PM10 bu soch tolasidan 10 barobar kichkina zarracha, PM2.5 40 barobar soch tolasidan juda ham mayda zarracha, ko'zga ko'rinmaydigan va bu inson organizmiga ta'sir ko'rsatadi. Nafas olish organlarida to'g'ridan-to'g'ri o'pka to'qimalari orqali qonga o'tish xususiyatiga ega PM2.5. Mana shuni ko'tarilib ketishi kecha bir muddat 43 barobar ruxsat etilgan me'yordan ko'paydi. Ruxsat etilgan me'yor bu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti reglamenti bo'yicha ishlab chiqilgan. Undan tashqari bu chang o'sha massalari poytaxtda qisqa davom etdi, 3-4 soat va kechga borib 20:00da hududlarda ko'rinish masofasi ancha yaxshilandi, 5 kilometrgacha chang massalari qo'shdi. Havo tozaligi bo'yicha xalqaro reytinglarda O'zbekiston, uning poytaxti Toshkent shahri doim yuqori o'rinlarda, hatto birinchi o'rinda ham qayd etilib, havosi eng ifloslangan hudud sifatida qayd etilgan. Xo'sh, buning sababi nimada? Nahotki O'zbekiston poytaxtida vaziyat shu darajada yomon. Biz reyting kuzatib boradigan o'sha platformada dunyoning 100ga yaqin yirik shaharlari kiritilgan. Ya'ni misol uchun Qozog'istonni Astana shahri kiritilgan xolos, poytaxti. Misol u yerda juda ko'p yirik shaharlar bor misol uchun. Hattoki bizda Samarqand kiritilmagan, Termiz kiritilmagan, faqat poytaxt Toshkent kiritilgan xolos. Va qo'shni Qirg'iziston kiritilgan, u Qirg'izistonni O'sh, Jalolobod kabi yirik shaharlar ham kiritilmagan. Shu uchun poytaxtlar nuqtai nazaridan hisobga oladigan bo'lsak, ha, kecha bir muddat poytaxt dunyodagi eng yirik 100 talik yirik 1 milliondan ko'p aholisi yashaydigan poytaxtlar ichida
havosu eng ifloslar iflos shaharlar reytingida o'sha 2-o'ringa cho'ng ko'tarildi 5-6da yurdi. Endi chang bilan bog'liq xavf borligi uchun yuzaga keldi-da. A boshqa paytda qayerda chang to'zon ko'tarilsa va ana shu hududlardagi shaharlar o'sha platformaga kiritilgan bo'lsa, u ro'yxatda yuqoriga chiqib ketadi. Ya'ni buni shunaqa tushunishimiz kerakki, agar misol butun dunyodagi shaharlar qamrab oladigan bo'lganida, o'sha platforma misol butun dunyoda nechta shahar bor? Misol 10 mingta shahar bor deylik. Bo'lganda Toshkent shahri 1-2 o'ringa ko'tarilmas edi. Chunki misol arab mamlakatida doimo bo'ladigan chang to'zonlari yuzaga keladi. Kecha juda ham ko'plab hududlarda chang to'zon yuzaga keldi. Mana shu hududlarda poytaxtdan o'tmagan bo'lsa, shu chang massasi va qaysidir yirikroq shaharlardan o'tganda poytaxt 1-2 o'ringa ko'tarilmas. Ya'ni tushunib olishimiz kerakki, 100 talik shaharni reytingi bu. Biroq O'zgidromet yetakchi mutaxassisi Erkin Abdullaxatov rostdan ham poytaxtda yashillikka mayib ketganini tan olar ekan, buning oqibatlari yomon bo'lishini eslatdi. Chang havo massalari o'sha kuz oylarida ko'tarilib boradi bizning mintaqada va bu oldin ham kuzatilgan, lekin oxirgi paytda buni miqdori va uni davomiyligi, uni o'sha xiraligi atmosferada hosil bo'layotgan va o'sha bizni inson salomatligiga ta'sir ko'rsatadigan darajasi ortib bormoqda oxirgi yillarda. Bu nimaga? Shu yashillikning kamayishi, yana qaytaraman, va poytaxtda haqiqatan yashillikning kamayib ketishi. Chunki poytaxtda juda ham ko'p o'zimiz eshitamiz, shamol bo'lmagan vaziyatlarda ham poytaxt o'sha havo ifloslanish darajasi shaharlar orasida 2-3 o'ringa ko'tarilib qolindi deyiladi. Mana shunda bizni o'zimizni poytaxtdagi chang mayda zarrachalarning yuqoriga ko'tarilishi hisobiga yuz beradi. Respublikaning Buxoro va Navoiy viloyatlarida esa chang bo'ronlarining kuzatilishi so'nggi yillarda 2 barobarga ortib ketgan. Buning esa aholi salomatligiga ziyoni katta. Oxirgi paytda Buxoro, Navoiy viloyatlarida o'tmishga nisbatan chang bo'ronlarining kuzatilishi 2 barobar ortib ketdi. Hatto mana Surxondaryo viloyati janubi Termizda ham bizni statistikamizda oxirgi 30 yillikda yil davomida 25 marta kuzatiladigan bo'lsa, oxirgi yillarda 50 martadan ko'p kuzatilishi bu odatiy holga aylanib boryapti va uni davomiyligi ham ko'payapti, ko'rinish masofasi ham cheklanyapti. Bu degani o'sha atmosferada chang bilan bog'liq haddan tashqari ifloslanish ko'payib ketayotganidan dalolat va tabiiyki aholi orasida o'sha allergik kasalliklar, o'sha teri kasalliklari, hattoki ko'zi o'sha nima deydi, gavhariga ta'sir ko'rsatadigan darajadagi kasalliklar ortib borishi yuzaga kelyapti. Endi bu nima deydi, statistikada ham ko'rinyapti, o'sha yashillikning kamayishi, chang masalaning ko'payishi o'z-o'zidan baribir chang shunaqangi bir nimaki, chang bo'ron, bu foydasi yo'q, bu umuman foydasi yo'q. Bir eng xavfli tabiat hodisasi hisoblanadi, ayniqsa inson salomatligiga allergik kasalliklar bilan bog'liq. O'sha yo'talishlar, aksirishlar yo boshqa hammasi bu allergiyani hisobiga yuzaga kelyapti va allergiyani chaqiradigan nima hozir bizda, endi mani fikrim bu, o'zi gulchanglari chiqaradi buni. Gulchanglar, o'simlik, spora, zamburug'lar bor, misol uchun o'shalar chiqaradi, lekin mani fikrimcha shu mayda dispers chang zarrachalari ham o'sha allergiyani chaqirayotgan bo'lishi mumkin hozir, chunki o'sha poytaxtda o'zi o'sha mana shu gulchanglarni o'rganadigan allergologiya xizmatini o'sha ma'lumotlar oxirgi so'nggi ma'lumotlar bo'yicha tayinadigan bo'lsak, gulchanglari u darajada faol emas, hozirgi allergiyani chaqiradigan darajada faol emas hozir. Umuman chang bo'ronlari iqtisodiyotni ham anchagina orqaga tortadi. Chang bo'ron davrida iqtisodiyot so'nib qoladi qanaqadir, misol uchun elektr uzatish tizimlarida muammolar yuzaga keladi, hattoki quvurlardagi qanaqadir muammolar yuzaga keladi, o'sha tirbandliklar ko'payib ketadi va doimiy shu chang masalalari kuzatilganda shamol bilan bog'liq vaziyat bo'lgani uchun pastdan yuqoriga bu shamol kuchliroq shikvat turdagi shamol bo'ladi, o'sha daraxtlar sinishi, boshqa hodisalar davom etadi va bu chang massasi oxirgi paytda ko'payib borishi prognozlarda ham berilyapti, bizni prognozda ham berilyapti. Bunday hodisalarning oldini olishning yagona chorasi esa daraxtlar ekish va yashillikni ko'paytirishdir. Kechagi vaziyatda poytaxt o'zida ham aytib o'tganingizdek, qaysi hududlarda qizil darajagacha ko'tarilgan bo'lsa, qaysi hududlarda binafsha rang darajagacha xavf bo'ldi. Poytaxtni shimoli sharqiy qismida to'q sariq, ya'ni nisbatan boshqa hududlarga nisbatan barqaror, ya'ni o'shani ko'targanib o'rganganimizda ana shu shimoli sharqiy hududlari, bu o'sha Qibray hududlari, TTZ hududlariga to'g'ri keladi va mana shu hududlarda yashillik bilan bog'liq vaziyat barqaror bo'lgani uchun ularda vaziyat sal yumshoqroq o'tdi. Ya'ni yashillik bu yechim ekanligi, ya'ni mana shu kechagi statistikada ham ko'rinib qoldi bizda. Hukumat bu bo'yicha eng yirik ishlari bu bilamiz, yashil makon umummilliy loyihasi, yil davomida juda ham ko'plab ko'chatlar ekish va cho'llashishni kamaytirish, qurg'oqchilik xavf xatarlarini oldini olish va albatta chang bo'ron masala, bu o'z-o'zidan chang bo'ronlarni kamaytirish degani.
Ne 100 yıl şey olduğunu oluş için anca böldü. 3 yıl 2 yıl devamında çoralar kurul yaptı. Yani kaytaraman hozir ki bizim konatlarımız çay tozonlarını kemaytırış, çay boronlarını kemaytırıştı. Kana kadar ilgor teknolojiler bölse de dünyada bunu kollaş hozir şey imkoniyatımız yok. Çünkü bütün dünya mamlekatları ham bu şey zamanevi teknolojiler yani şey suni yomur yoktur. Hiç çay tozondaki olduğunu kereyatken kana kadar onu bozuş, başka başkalarda şu ilmi işlemler kılıyken bölse de onu şu istihbarlar hali körünleyetken yok. Bana bir çayın kuşluğu böyle yaptı. Rojlan yaman hareketler diye. Onun olduğunu oluş. Fakat yine şu olduğunu oluş meselesi yeşilliğiyle gibi borup takalı yaptı. Yeşil makon mu milli lohası devam ettiriş. Yollarda yeşil hudutları kengi ettiriş. Fitamasını hokul hosul kılıyış. Ondan taşkarı yeşil kemerler deyildi. Anışları şahar atroflarında hosul payda okuluş. Barpo yetiş. Bu bir münce yirik şehirlerdeki şey, çay boron haflarının bir münce kemaytırışı erişilişi mümkün. Şu tahmini tahlillerge, prognozlarge dayanıp yakın kullarda yana çay boronu tekrarlanışı mümkün mü? Mümkün yok ki mümkün emas bayt olamız mı? Bu gidermeyi 5 günlükte yani hafta devamında barkarar ob hava kuzetilişini bu antiklon bilan bağlı bu davrda kana kadar kuşli şamollar bilan bağlı haf mavcut emas Özbekistan'da. Ve mana şu 5 günlükte hozir chang bo'ron ve chang to'zon kutilmalar mavjud emas. Lekin yuqorida aytib o'tganimizdek hozir kuz mavsumida shu Toshkent shahri atrofida kechqurunlari poytaxtni o'zidagi sirt yuzalaridagi mayda-mayda chang zarrachalarining yuqoriga ko'tarilish bilan bog'liq tabiatda o'zi hodisa yuzaga keladi ve mana shu xavf mavjud. Ya'ni to'satdan kechqurun boshqa muddatlarga nisbatan havoda ifloslanish darajasi ortib ketadi va Toshkent shahri kelayotgan o'sha 5 kunlikda ham kechalari yoki kunduz erta tong muddatlarda o'sha reytingda 5-chi, 3-chi, 4-chi o'ringa ko'tarilishi mumkin. Shamolsiz omilda ham. Bu endi o'z-o'zidan shaharda yashillikning kamayishi bilan bog'liq vaziyat bu. Hozircha keyingi 10 kunlikda havo tarkibidagi changni yuvib ketishi mumkin bo'lgan yomg'ir kutilmayapti. Shu sababdan aholiga ko'proq suv ichishni va chang bo'roni yana kuzatilgan taqdirda iloji boricha uylarni tark etmasliklarini tavsiya etamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, qalampiruzdan uzoqlashmang.